El yurt istiqboli va taraqqiyoti borasida muhim bo'lmagan jarayonning o'zi yo'q. Hatto karantin davrida ham yoshlar hayoti, kamoli va ta'lim tarbiyasi bu boradagi eng ustuvor masalalardan biri bo'lmoqda. Zotan buyuk kelajakni har jihatdan yetuk, intellektual salohiyatli, jismonan sog'lom va ma'naviy barkamol avlod barpo etadi. Shuning uchun ham davlatimiz rahbari tomonidan yosh avlodni munosib kamol toptirishga dolzarb masala sifatida yuksak e'tibor qaratilmoqda. Ijodiy jamoa biz bilan birga 50 qal'a tumanidagi xalq ta'limi bo'limiga qarashli umumiy o'rta ta'lim maktablarida 2020-2021 o'quv yiliga tayyorgarlik ishlari bilan tanishish maqsadida bir nechta maktablarda bo'lib, ta'lim tarbiya jarayonlarini samarali tashkil etish bo'yicha yaratilayotgan imkoniyatlar, yangi o'quv yiliga tayyorgarlik, muassasalarda amalga oshirilayotgan qurilish va ta'mirlash ishlarini ko'zdan kechirdik. İlk manzilimiz 1-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabi bo'ldi. Ushbu maktabda yangi o'quv yiliga tayyorgarlik karantin qoidalariga qat'iy rioya qilingan holda olib borilmoqda. 1-sonli umumta'lim maktabiga kirib borishda obod va ko'rkam ta'lim maskanini ko'rib, o'quvchilarning yaxshi bilim olishlari uchun yaratilgan shart-sharoitlarni ko'rish mumkin. Sinfxonalar yangi o'quv yiliga shay holatda saqlanmoqda. Shuni alohida aytib o'tish lozimki, ushbu maktabda davlatimiz rahbari tashabbusi bilan ilgari surilgan 5 tashabbusning 2-chi tashabbusi, ya'ni yoshlarni jismoniy chiniqtirish sport sohasida qobiliyatini namoyon qilishlari uchun zarur sharoitlar yaratish maqsadida mehnat faxriysi unvoni sohibi Aminboy Tajiyev tashabbusi bilan maktabda shaxmat klubi tashkil qilingan. Maktab direktori biz bilan suhbatda ushbu shaxmat klubi va maktab faoliyati haqida batafsil ma'lumot berdi. Mana bugun oliy ta'limga o'qishga 10 ta o'quvchimiz hozirgacha dokument hujjat topshirdilar. Yana 11 ta o'quvchimiz oliy ta'limga dokument hujjat topshirish arafasida turibdi. Endi 2021 yil o'qish yiliga tayyorgarlik masalasida xudo xohlasa yana bir hafta mobaynida maktabimizning sirt tarafi, fasad tarafi qoldi. Ana shuni ham tez orada bitkazib hisobot berishga tayyormiz. Darhaqiqat, maktabda yangi o'quv yili uchun ko'rilayotgan ishlar yoshlarning yaxshi ta'lim tarbiya olishlari, bilimlarini yanada mustahkamlashda katta ahamiyat kasb etadi.